biz o'tgan safar nimalarni ko'rdik? Hop, takrorlash qilamiz bitta. Hop. O'tgan safar OP da demak biz bilib oldik, klass bu obyektni yaratish uchun kerak bo'lar ekan. Bu xuddiki gapirmaymiz. Xuddiki odamning obyekti bo'lsa, odamlarni bitta qolipga solganda, bitta qolipga solish kerak ekan. Tushunarlimi? Klass. Uni otini klass deyotgan. Hop. O'sha qolip klass bo'lsa, unga nom qo'yasiz ekan. Keyin uni ismlarini atribut qo'yib chiqarsiz ekan. Qiladigan ishlarni nima qilar ekansiz? Metod qilib yozsangiz bo'lar ekan. Tushunarlimi? Hop, endi ketdik. Buni ishlatishdi. Hop. Mainni olib ichida olib ishlatdik, ochdik, aniq qildik. Endi qaranglar, bitta narsa bo'lyapti hammaga. Sal problematik narsaki, juda ko'p narsa yoza olmayapmizmi? Shu qiymatlar berishga. Ko'p-a? Kammi? Ko'p. Ha? Kammas, to'g'rimi? Shuni ixchamlashtirsa bo'ladi. Hop. Javada konstruktorlar degan narsa bor. Konstruktorlar nima degan? Hop. Konstruktor o'zi nima degan? Konstruktor yasash qurilmasi degan, to'g'rimi? Xuddi shunday yasash qurilmasini yozsa bo'ladi. Masalan, qaranglar. Hop. U bitta metod bo'ladiki, hop, ketdik. Masalan, sizlarga oddiy konstruktor qilib beraman. Avvalo bitta narsani aytishim kerak. Odamda o'zi, men odam klassi borku ichida. Shuni ichida o'zi. Shuni ichida nima bor? O'zi tayyor default konstruktor bo'ladi. U bo'sh bo'ladi. Qanaqa desa? Hop, men tepaga yozaman-da. Alt insertni bosaman. Generate qilaman-da. Nima qilaman? Konstruktorni bosaman. Generate konstruktor. Hop. Keyin select none bossam, bo'sh konstruktor tashladi menga. U konstruktor publik bo'lishi kerak. Odamni klassi bilan bir xil bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Bo'sh. Endi bu bo'sh nimaga kerakligini ochib olasizlar. Lekin uni oldimiz hamma joyda kerak bo'ladigan konstruktor. Ya'ni all args konstruktorni yozib olamiz. All args degani hamma element kiradigan konstruktor. Shunday qilsam, hop. Ochib ko'rsataman. Nima bo'ldi? Bitta nima yozib berdi? Metod yozdi. Tushunarlimi? Metodni tushuntirib beraman, qaranglar. Konkretni tushuntirib beraman. Eshit. Tushunmay qolasizlar, bolalar, qaranglar. OP bo'lyapti. Nima qilib o'tirsiz? Klass ochyapti. Hop. Qarang, keyin ochasiz. Hop. Qaranglarmi? Hop. Soat. Sizlar olasizmi? Aniqmi? Nega kerak? Hop. Mana hozir ismini aytsangiz bitta klass ochamiz. Hop. Bitta obyekt yaratamiz hozir. Siz kim bilan yozayotganmisiz? Hop, ketdik. Yoshi, familiya, ismi, telefon raqamini aytasiz. Haktini, byudjeti. Hop, ketdik. Ha? Bilasizmi? Bilasizmi? Buni o'zi nima aytasiz? Ha, ketdik. O'zimnikini demoqchiman, ya'ni o'zim. Xarakterlarni. O'zi xarakter kim kerak, ketdik. Hop, ketdik. Hech kim sizni kuyov qilib aytganmiz, aniq aytganmiz. Ketdik. Hop. Yana o'zing olib Afa bo'ldingizmi? Battarman. Hop, ketdik. Hop, ketdik. Hop, odam degan nima yaratyapmiz ekan? Konstruktor nima ochilyapti? Publik metod. Bu o'zi konstruktor degan metod. Faqat nimaning nomi bilan bir xil bo'ladi, klassning nomi bilan bir xil bo'ladi. Endi qaranglar. Shu yerda odam degan string ism kiryapti. To'g'rimi? Nimadan? Ism, familiya, yosh, jins, hop, long, hammasi bir xil parametrdan kiryapti. Endi qaranglar. Lekin bu parametr, eshit, bu parametr, to'g'rimi? Lekin bu parametr. Parametrda kirganda this degan yozuv bor, to'g'rimi? Har birida this deb tenglab chiqadi. This nima bo'ldi? Bu degan, to'g'rimi? This ism deb yozsa, demak bu this ism mana tepada ism bo'ladi. Tushunarlimi? Atribut bo'ladi. Demak, agar bu ism bo'lsa, bu qaysi ism? Parametrdan kirgan ism. Tushunarlimi? Demak, bu narsa parametrdan kirgan ismni qabul qilib oladi, to'g'rimi? Bu demak kodda qanday ishlaydi desa, kodda nima qilib qoladi faqat. Menga kirsangiz, qaranglar. Yangi odam ochish uchun, endi yangi odam ochish uchun. Men bunday ochsam bo'ladi, qaranglar. Hop. Odam. Hop. Nima deymiz endi? Kim yozamiz?
O'zimmi? O'zim yozdim-ku. Yakka yagona qiz bolami? Hop, ketdik. Nima aytdi sizlarga? Sinfda yakka yagona qiz bola bor. Yakka yagona emas. Ha, ketdi. Hop. Person 2 deymiz, farqi yo'q. Hop. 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 Demayapsiz. Hop. Mana. Evet. Men handashim. Hop. Hop. Qayera. Masalan, prezident yozamiz. Islom Abduyimiz. Qayerimiz? Ya. Yo'q. Keyinlar. Tak. Yaxshi. Hop. Ketdik. Yaxshi odamdan tili yozamiz. Sani yo'q, yozmaymiz. Qayerlar? New. Odam desam, o'sha qayerlar chiqib turibdi mana bu joyda. Ichiga kim? Ism. Yozaman. Umar. Tushunarlimi? Familiya. Ibn Xattob. Bo'ladimi? Ketdik. Yoshi. Necha yoshda o'tgan? Okay. 60 bo'lsin. Hop. Jinsi. O'ta mushuk. Hop. Telefon raqami? Telefon raqami yo'q bo'lgani uchun 0 yozamiz. Bo'ladimi? Hop. Xarakteri. Jiddiy. Qaysi bo'ladi unda? Hop. Demak, o'chadi, hozir. Hop, o'tin. Hop, flegmatik bo'la qolsin. Hop, ketdik. Budjeti 10 ming dollar. o'ta qimmat odam-u, lekin past emas, zohid bo'lgan. Hop. Shuning uchun budjeti 0. Hop, o'tin. Hop. Pulga qiziqqan emas. O'tin. O'tin. Tagiga o'tin. O'tin. Olibdi? Hop, qayerda? Budjeti 0 endi, chunki dunyoda zohidlik bilan yashab o'tgan. Hop. Endi biz qayerda? Bitta berib o'tilmasdan bittada berib qo'ydik. Nimani hisobiga? Konstruktor ochib oldik-ku, to'g'rimi? Parametrdan shularni berib oldik. Tushunarlimi? Juda yaxshi. Endi yana kim? Ibrohim. Out qilib nimani aniqlasak bo'ladi? Person ishlatamiz. Chiqarib berardim bizga. Boshlama. Do'tmaysan. Senlar o'zi gaplaringda nimani ko'rishing biladim ular. Ketdik. Hop. Boylab qo'ysin. Hop, kim boylab qo'yadi? Eshit, hop. Endi qaylar? Konstruktorlar. Hop. O'tamiz. Hop. Yo, bu zo'rnasa. Hop. Next qilamiz. Hop. Java modifiers degan narsa bor. Hop. Mana shu narsa juda muhim narsa. Qaranglar. Shuni yodlab olinglar, zo'r narsa. Qaranglar. Javada modifier oldin ham aytib ketganman. Hop. Public bor. Qaranglar. Hop. Class uchun. Public bor, ijtimoiy yozmasangiz bo'ladi. Tushunarlimi? Qaranglar. Eshitdinglar. Public bor, class uchun. Public bor, ijtimoiy yozmasangiz bo'ladi. Tushunarlimi? Masalan, qaranglar. Hop. Masalan, mana bu OP degan package bor, to'g'rimi? Odamga klassiga public qo'yganmanmi? O'chirib olsam. Qaranglar. Odamni ichida, mainni ichida men odamni chaqirib ishlataveraman, to'g'ri ishlayapti, to'g'rimi? Lekin o'chirib olsam, unda men bu pagedan
tashqarida bo'lsa, masalan, mana bu joyda, hop, qaysi bor edi? Shuni yopaylik, qolganlarni odamdan boshqasini yoptiraylik. Hop. Shu odam agar public qo'yilmasa, masalan, hop, array'ni ichida ishlamaydi. Masalan, odam deb yozsam, chiqmaydi bu yoqda. Tushunarlimi? Shuning uchun yozib qo'ygan. Hop. The class is only accessible agar default bo'lsa, hech narsa qo'yilmasa, in the same package deb yozib qo'ygan. Tushunarlimi? Faqat shu package ichida bo'lgan boshqa klassga qo'yiladi. Tushunarlimi? Public bo'lsa butun proyektga qo'yiladi. Tushunarlimi? Butun proyekt ichida public degani, olmaydi. Endi ketdik. Endi qaranglar. Modifier attribute, metodga, konstruktorga bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Unda to'rtta bo'ladi. Public, private, default, protected. Tushunarlimi? Hop. Public bo'lsa hamma yoqda ishlatsa bo'ladi. Tushunarli, to'g'rimi? Public bo'lsa hamma klassda bo'ladi. Private bo'lsa the code is only accessible within the declared class. Faqat shu klassda ishlata oladi shu metodni. Tushunarlimi? Masalan, bitta ko'z qo'y. Default bo'lsa shu package ichida ishlatsa bo'ladi. Protected bo'lsa hop shu package ichida ham ishlatsa bo'ladi. Subclassda ishlatsa bo'ladi. Subclass haqida keyin gaplashamiz. Hop. Subclass nima? Inheritance subclass haqida gaplashamiz. Endi bu odamni olmaydi, to'g'rimi? Endi qaranglar, bolalar. Masalan, odamni, men odamni, to'g'rimi? Odamni. Nima metodi bor edi? Ishlatganman. Gapirmoq degan metodi bor. Main ichida ishlatganman, to'g'rimi? Agar qaranglar, shu metodga o'tib turib, shu metodni private qilib qo'ysam. Hozir nima turibdi? Default turibdi, to'g'rimi? Default bo'lsa package ichida olish kerak. Shuning uchun mainni ichida olyapti, to'g'rimi? Private qo'ygandan keyin endi bu nima deyapti? Gapirmoq has private access in OP odam. Men qara. Bu private uje. Ola olmaysan deyapti. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Private uje. Ola olmaysan. Iloji yo'q. Uxlama, abo. Uxlama Asadbek. Chunki bu private, ola olmaysan. Tushunarlimi? Deyapti. Hop. Endi qaranglar. Bu private bo'lgandan keyin, ola olmagandan keyin demak, bunaqa metodlar o'zi private qilma kerak metodni. Xo'p. Demak, agar faqat siz klassingiz ichida ishlatadigan metodlar bo'lib qolsa, shuni private qilish kerak. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Shu klassni ichida boshqa joyda ishlatmaysiz. Endi qaranglar. Xo'p. Endi default bo'lsa, hech narsa qo'yilmagan bo'lsa, shu package-da ishlaydi. Tushunarlimi? Endi qaranglar. Protected bo'lsa-chi. Men package ishlaydi, bunga keyin gaplashamiz. Xo'p. Endi non access modifiers degan narsa bor. Final, abstract. Bu haqida ham keyinchalik gaplashamiz. Final haqida oldin aytganman. Final nima degani? Final? Oxirgisi. Nima degani? Final. Okay. G'alaba. Mana final bilan statikni oldin tushuntirib beraman. Nima degani? Nima degani? Final bilan statikni tushuntirib beraman. Qayla, yana tushuntiraman. Statikni tushuntiraman, finalni tushuntirib beraman. Hop, qayla. Endi bundan mana buni olib turamiz, private. Hop, masalan, qarang. Siz masalan, mana bu attribut ism bor edi, to'g'rimi? Shuni agar private qilib qo'ysangiz. Keyin bu narsa borki, problema bo'ladi. Obomay boshlaydi. Yo'q, to'g'ri keldi-da. Hop. Bo'ldi. Tugatamiz.